Ko'pchilik yoshlar bugun o'z g'oyalarini, qiziqishlarini butun dunyoga namoyish etishni, xorijdagi tengdoshlariga ham ko'rsatishni istashadi. Ammo bunga hamisha ham imkoniyat topa olmaydi. Poytaxtimizdagi International House Tashkent Akademik litseyda faoliyat olib borayotgan TedED klubi ana shunda yoshlarning orzu-umidlarini qo'llab-quvvatlaydi. Bugun yoshlar agentligi binosida ushbu klubning taqdimot loyihasi final bosqichi o'tkazildi. Dastlab ushbu klub haqida. TED bu Amerikaning xususiy notijorat fondi tomonidan har yili o'tkaziladigan xalqaro konferensiya loyihasi hisoblanadi. Uning asosiy maqsadi yoshlarni noyob va xalqaro ahamiyatga ega g'oyalarini tarqatishdan iborat. Konferensiyalar 1984-yildan buyon Kaliforniyaning Monterey shahrida, 2009-yildan Long Beach shahrida va 2014-yildan Kanadaning Vancouver shahrida o'tkazib kelinmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlarining TedED fondi bilan hamkorlikda bizning akademik litseyimiz har yili mazkur fondning litsenziyalarini olgan holatda O'zbekistonda, ya'ni o'zimizni akademik litseyimiz faoliyatida yuzlab yoshlarimizga TedED klubini tashkil qilganmiz. Bu klubda yoshlarimiz yillar davomida o'zlarini qiynayotgan muammolari, ularga yechimlari hamda o'zlarining g'oyalarini tengqurlari bilan birgalikda fikr almashgan holatda hayotga tatbiq etish bilan shug'ullanadilar. Mana oxirgi 3 yil ichida bizda yuzlab yoshlarimiz mazkur loyihada qatnashdilar, o'zlarining prezentatsiya taqdimotlarini taqdim qildilar hamda natija yomon bo'lmayapti. 15-yanvar kuni International House Tashkent Akademik litseyining TedED klubi a'zolarining loyihalari taqdimoti final bosqichi o'tkazildi. Bunda 15 kishidan iborat jamoa o'z g'oyalarini ingliz tilida taqdim etishdi. Taqdimot so'ngida ular esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Taqdimot ishtirokchilari g'oyalari bilan qiziqdik. TedED klubi bu bizni o'zimizni g'oyalarimizni dunyoga taqdim etishimizga yordam beradi. Men bugungi ishtirokchilardan biriman. Mening g'oyam bu ayollarning ta'lim olishi. Va men bu g'oyamni taqdim etdim va ular meni g'oyamni qabul qilishdi. E'tiborli jihati, TedED klubining butun dunyo bo'ylab o'tkaziladigan taqdimotlari ingliz tilida taqdim etiladi va klubning rasmiy saytida joylanib boriladi. Taqdimot ma'ruzalari xilma-xil: fan, san'at, dizayn, siyosat, madaniyat, biznes, global muammolar, texnologiyalar yoki ko'ngilochar mavzularda bo'lishi mumkin. Shu o'rinda ma'lumot: ma'ruzachilar ro'yxatiga AQShning 42-chi prezidenti Bill Clinton, Nobel mukofoti sovrindorlari James Watson, Murray Gilman va Wikipedia asoschisi Jimmy Wales singari taniqli shaxslar ham kiritilgan.